Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle insanlarını özünün risalatiga davet kılışık için adamlarını arasından peygamberlerini talep olgan. Allah talep olgan has bandalar, anbiyalar, peygamberler hiç kaçan kasten günah kılışmagan. Ulardan biron bir hata sodir bo'lgan bo'lsa, bu xatoan esdan chiqarib qo'yganligi uchun qilgan, lekin qasddan gunoh qilmagan. Payg'ambarlar qasddan gunoh qilishlikdan omonda. Yana bu muhtaram zotlar mana shu payg'ambarlik maqomidan hech qachon ajralmagan. Ya'ni qilgan gunohi tufayli Alloh taolo ularni payg'ambarlikdan ajratib qo'ymagan. Ularning oqibati omonda bo'lgan. Ammo bizning oqibatlarimiz omonda emasmiz. Allahümme cal hayra umurina havatimaha duasını okuyunuz. Parvardigar hayatımızı en yakşı kısmı ahirgi kısmı olsun. Ahire yakşı olsun. Çünkü insanda hayatının avalı zor olup ahire çatak bu kalışı mümkün. Peygamberler ham, hamma adamlar Katar'ı yegen, içgen, kesel bogen, nikahlengen, bazarlarda yürgen, karigen ve belgelengen künde vafat etken insanlar bogen. Ama bu peygamberlerde başka adamlarda bo'lmagan bir xususiyatlar bo'lgan. Ana shu payg'ambarlarning shunday bir o'ziga xos xususiyatlari haqida bugun inshaalloh suhbatlashgan bo'lamiz. Payg'ambarlarning xususiyati. Avvalambor ular rostgo'y bo'lishgan. Hech qachon yolg'on gapirmagan. Sadoqatli bo'lishgan. Ahdiga vafo qilishgan. Xabar berishlik, vahiyni yetkazishlik bo'lgan. Farosatli bo'lishgan. Jirkanch, ayblardan salomat bo'lishgan. Ve günahlardan masum bo'lishgan. Mana shu sifatlarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Rostgo'ylik har bir inson uchun zarur bo'lgan maqtovli sifat. Endi payg'ambarlar uchun endi bu narsa lozim bo'lishligi hammaga ma'lum. Payg'ambar yolg'onchi bo'lishi mumkin emas. Chunki oddiy odamga ham yolg'onchilik bu razil sifat deb qaraladi. Oddiy odamdan ham razil sifat deb qabul qilinadi. Endi payg'ambardan bo'lishi yolg'onchilik mumkin emas. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yoshligidanoq rostgo'yligi bilan mashhur bo'lganlar. Uzotga vahiy kelishidan oldin laqablari qanaqa edi? Laqablari As-Sodiqul Amin, rostgo'y va ishonchli. Ammo Quraysh o'zi Rasulullohga shunaqa chiroyli bahoni berib turib, payg'ambar bo'lgunlariga qadar. Endi vahiy kelganidan keyin payg'ambarimizni folbonga chiqarishdi, yolg'onchiga chiqarishdi, kohinga chiqarishdi. O'zi payg'ambarimizni to'qib olgan deyishdi gaplarini. Shunda Alloh azza va jalla Allohning nomiga yolg'on to'qigan odamning ahvoli nima bo'lishligini Qur'onda hukmini bayon qildi va payg'ambarimizga tasalli berdi. Payg'ambarimizdan agar yolg'on sodir bo'lsa nima bo'lishligini xabarini berdi. Astag'firu billah. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِلْمُتَّقِينَ Quraysh müşriklari aytayotganidek Rasululloh özü toqib Qur'on, özü toqib Allohning sözü deganda nima bo'lar edi? Agar dedi Alloh taolo, payg'ambar bizning nomimizdan biz aytmagan ba'zi so'zlarni to'qib aytgani dedi. Albatta biz uning o'ng qo'lidan tutgan, so'ngra uning shoh tomirini uzib tashlagan bo'lar edik. U holda sizlardan biror kishi undan halokatni to'sa oluvchi bo'lmas edi. Haqiqatan u Qur'on taqvodorlar uchun eslatmadir. Demak, agar Muhammad alayhisalom yolg'on to'qigan bo'lganida Alloh taolo o'ng qo'lidan ushardim, shoh tomirini uzib tashardim deyapti. Mana shu bilan ham payg'ambarimiz hech qachon o'zi to'qib gapirmaganligi shu oyatdan ma'lum bo'ladi. Aslida payg'ambarimizning olib kelgan vahiysi haq ekanligini, u zotning so'zlari yolg'on emasligini Qurayshdan bo'lgan ashaddiy dushmanlari ham tan olishar edi. Lekin haqligini bilib turib nimaga tan olmagan unda desa, ularning kibrlari yo'l qo'ymagan bunga. Abu Jahl bilan Qurayshlik bir sayyidni o'rtasida bo'lgan bahsdan bilsak bo'ladi. Quraysh qabilasining ulug'laridan bo'lgan bir kishi Abu Jahl bilan ko'chada uchrashib qoldi. Haligi Sayyid Abu Jahlga aytdi: "Mana ikkalamiz turibmiz. Hech kim yo'q oldimizda.
Allah'ın namını ortaya koyup sorayım ben. Menga ayt, Muhammed yolg'onchi mı? Abu Jahl mahzum urug'idan. Quraysh'nin urug'lari bor. Rasulullah Banu Hashim urug'idan. Abu Jahl Quraysh'nin Banu Mahzum urug'idan. So'ngra shunday dedi. Abu Jahl aytdi ki unga ochiqdan ochiq aytdi, Allohga qasam, Muhammad rozgo'y, hech qachon yolg'on gapirmagan dedi. Bilib turib dushmanlik qilyapti. Shunda boya kishi so'raydi, unda nimaga ergashmayapsizlar? Abu Jahlning so'zini qarang. Biz va Banu Hashim o'zaro musobaqa qilardik. Ulug'lik va faxrlanishda bir-birimizdan o'zishga harakat qilar edik. Ular taom berdi, biz ham taom berdik. Ular odamlarni suv bilan sug'ordi, biz ham sug'ordik. Ular odamlarga joy berdi, biz ham joy berdik. Biz Banu Hashim bilan Banu Mahzum xuddi poygaga qo'yilgan ikkita chopqir ot kabi bo'lib qolganimizda bizdan payg'ambar chiqdi deb turibdi ular. Endi biz payg'ambarni qayerdan olaylik? Allohga qasamki, iymon ham keltirmaymiz, ishonmaymiz ham, ergashmaymiz ham dedi. Mana birodarlar, mana shu odamlarni qalblari ko'rligiga dalil bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda aytadi, ko'zlar ko'r bo'lmagan, balki qalblari, balakin ta'amul qulubul latifi sudur. Bu odamlarning ko'zlari ko'rgan, ammo qalb ko'zi ko'r bo'lgan. Haqligini ko'ryapti, bilyapti, lekin qalbi ochilishni xohlamayapti. Shuning uchun ukalar, uni keyin aytib qo'yaman-da, dalil dalil deyapmiz. Mana biz mazhabimiz, aqidamizda dalillarni aytdik, keltirdik. Agar qalb ko'r bo'lib qolmagan bo'lsa, o'sha oyat, o'sha hadisni keltirdik. Birinchi 3 asrda yashagan salaf solihlarning so'zlarini dalil qilib keltirdik. Agar biz birinchi 3 asrga salaflarga ergashamiz, haqiqiy salaf solihlarga desa, agar qalbimizni ko'zi ko'r bo'lib qolmagan bo'lsa, biz tuzalishimiz kerak. Ayrim qatib qolgan kallamizdagi fikrlarni o'zgartirishimiz kerak. Chunki kibr haqqa ko'nmaslik va odamlarni mensimaslik deb ta'riflangan payg'ambarimiz tomonidan. Haq aytildi, hujjat dalil qoyim bo'ldi. Endi bu buyog'i kibr hisoblanadi siz tomonidan. Agar o'sha fikringizda qatib turib olgan bo'lsangiz. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'zi tasalli berib quyidagi oyatlarni nozil qildi. Astad billah. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhina yaqulun fa innahum la yukazzibunak walakin adh-dhalimina bi ayatillahi yajhadun. Ey Muhammad alayhisalom, ularning aytayotganlari sizni ma'yus qilayotganini yaxshi bilamiz. Ular aslida sizni yolg'onchiga chiqarmayaptilar, balki bu zolimlar Allohning oyatlarini inkor etayotirlar. Aytayapti-ku, Muhammad rost gapiradi, deyapti. Payg'ambarimiz rostgo'yligini aytayapti. Tan olyapti, lekin oyatni qabul qilmayapti. Kibr yo'l qo'ymayapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning rostgo'y ekanligini zamondoshlari, hatto mushrik kofir dushmanlari ham bilgan, lekin hozir aytayotganimizdek, o'zlarining martabaga, sharafga, mansabga bo'lgan muhabbati ularni dinga ergashishdan to'sib qoldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning rostgo'y ekanligini yana bir dalili o'laroq Abu Sufyon ibn Harb bilan Xiraql o'rtasida bo'lgan bahsni misol keltirsak bo'ladi. Abu Sufyon Shomga borganida karvon bilan, tijorat bilan. Xiraql Rumning podshohi shu yerda bo'ladi. Rasulullohdan maktub kelganida Abu Sufyonni chaqirib, savolga tutadi. Nasl nasaba haqida so'raydi, kimlar ergashayapti, avval bunaqa gapni gapirganmi, uni diniga kirganlar qaytib chiqib ketyaptimi, ko'payishyaptimi, ozayishyaptimi? Ana shu savollarning qatorasida Xiraql so'raydi. Yolg'on gapiradimi deydi. Abu Sufyon dushmani bo'lsa ham yo'q deydi. Hech qachon yolg'on gapirmaydi deydi. Demak, ularni faqat kibri to'sgan. Birinchi xulosamiz, payg'ambarlar rostgo'y bo'lgan. Ikkinchisi, sadoqatli bo'lish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va barcha anbiyolar sodiq, sadoqatli zotlar bo'lishgan. Ular Alloh tomonidan kelgan buyruqni, qaytarig'ini odamlarga komil suratda sodiqlik bilan yetkazishgan. Unga qo'shishmagan, olishmagan, o'zgartirmagan, almashtirmagan, qanday tushgan bo'lsa shunday yetkazgan. Alloh azza va jalla anbiyolarning holini bayon qilib aytadi, astagfirullah. Alladina yuballighuna risalatillah va yakhshawnahu va la yakhshawna ahadan illalloh va kafa billahi hasiba. Ular kimlar?
Peygamberler Allah'ın fermanlarını bandalarga yetkizadigan, undan korkup, undan özgeden korkmaydigan zatlardır. Onlar fakat Allah'tan korkadı, bandadan korkmaydı.